Now what are you thinking, Lamamas? Is just the fx thing is just the gx. Ve bu teyinde bana geç için biz kuyudaki iki de sistemden bir ortasını geçsek yeterli. Mesela iki ratamanı kvadratik ötersek fx ten gx teyinde bana hasıl kılığımız. Bundan dışarı anıklanış sohasını yazışımız gerek. Mesela fx katlı yaki teyin noldan. Bana bunu yazsak hem bulurlarda. GX'ni ham yozishimiz shartmi yoki yo'qmi? Mana bu tengsizlikdan. Agar fx katta yoki teng 0 dan bo'lsa, fx gx ga teng bo'lganligi sababli gx ham katta yoki teng 0 bo'ladi. Shuning uchun yoki buni yozishimiz kerak. Shu sababli berilgan tenglamani yechish uchun yoki mana bu sistemani yechishimiz kerak. Yoki bo'lmasam fx teng gx, gx, katta yoki teng 0. Yoki mana bu sistemani yechishimiz kerak. Yoki buni, yoki buni. Ixtiyor bittasini yechsak bo'laveradi. Qaysi birini qanday qilib olganimiz qulayroq? Buning uchun biz f va gga qaraymiz. Qaysi biri soddaroq bo'lsa, shuni olamiz. Agar fni ko'rinishi soddaroq bo'lsa, biz mana bu tengsizlikni qaraymiz. Gni ko'rinishi soddaroq bo'lsa, biz mana bu sistemani qaraymiz. Misol, mana bu sistemani tenglamani qaraylik. Birinchi tenglama. Hop, tenglama, mana bu tenglama. Tenglamani ikkala tomonini kvadratga ko'taramiz. Birinchi tenglama. 3 minus x teng x kvadrat minus 5x minus 2 kvadratga ko'tardik. Birinchi tenglama. Endi qaysi biri soddaroq? Fmi yoki gmi? Mana ko'rinib turibdi, f ni ko'rinishi soddaroq 3 minus x. Shuning uchun biz 3 minus x katta yoki teng 0 dan deb yozaylik. Yana tenglamani yechamiz. Tengsizlikka tegmay turamiz. Tenglamani yechaylik. Hammasini bir tomonga o'tkazaylik. X kvadrat minus x plus x bo'lib o'tadi. Minus 4x qoladi. 3 minus 2 minus 5 teng 0. Tenglamani ildizlarini topamiz. X1 teng minus 1. X2 teng 5 ga. Bu tenglamani ildizlari quyidagi soddalar bo'ladi. Bu kvadrat tenglamani yecha olasizlar, shuning uchun men birdaniga ildizlarini yozdim. Endi mana bu sonlarni biz mana bu tengsizlikka olib borib qo'yamiz. Qanoatlantirsa berilgan tenglamaning ildizi bo'ladi. Qanoatlantirmasa uning ildizi bo'lmaydi. Minus 1. 3 minus minus 1, 3 plus 1, 4 bo'ladi. 4 0 dan katta. Demak bu qanoatlantiryapti. 5, 3 minus 5, minus 2. Demak bu qanoatlantirmaydi. Demak bu ildiz emas. Shunday qilib javob x teng minus 1. Javob tenglamaning ildizi minus 1. Keyingi tenglamani yechamiz. Mana bu tenglamani. Bir de ham ikkala tomonni kvadratga ko'taramiz birinchi. X kvadrat minus 2x minus 1 teng x minus 3 tenglamani hosil qilamiz. Bu birinchi tenglama. Endi qaysi birini olishimiz kerak? Mana bunimi yoki bunimi? Qaysi bir tengsizlikni olamiz? Buning uchun mana ifodalarga qaraymiz. Qaysi biri soddaroq? X minus 3 soddaroq. Mana shuni olamiz. X minus 3 katta yoki teng 0 dan. Tenglamani yechamiz, ildizlarini mana bu tengsizlikka qo'yib tekshiramiz. Qanoatlantirsa berilgan tenglamaning ildizi, qanoatlantirmasa berilgan tenglamaning ildizi bo'lmaydi. Xo'p, tenglamani yechamiz. X kvadrat minus 3x, 3 ni bu yoqqa o'tkazsak plus 2 teng 0. Ildizlari x1 teng 1 ga, x2 teng 2-ga. Buni Vett teoremasiga teskari teoremadan foydalanib, biz bu ildizlarni topishimiz mumkin. Xo'p, endi bu sonlarni biz mana bu tenglamaga olib borib qo'yamiz. 1 ni olib borib qo'ysak, 1 minus 3 manfiy qanoatlantirmaydi. Demak, bir ildiz emas. 2 ni olib borib qo'yamiz. 2 minus 3 minus 1 manfiy tengsizlikni qanoatlantirmaydi.
Demek bu ham ildiz emas. Demek har ikkalasi tengsizlikni qanoatlantirmadi. Demek bu tenglamaning ildizlari toplamı boş toplam. Boshqacha qilib aytganda, tenglama ildizga ega emas.